Başladım. Aziz vatandaşlar, muhacirattagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushevning Amerika Qo'shma Shtatlaridan olib borayotgan teledasturi yana efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Demak, biz Amerika Qo'shma Shtatlarining Pensilvaniya shtatidamiz. Bu yerda mana ko'rib turganingizdek o'zbekcha dasturxonlar, atrofda ko'm-ko'k yam-yashil o'tloqlar, o'rmonlar. O'zbek xonadonlari Amerika Qo'shma Shtatlarida mana shunday ajoyib go'shalarda istiqomat qilishadi. Biz ana shunday oilalarning birida mehmondamiz. Mana stolning ustida men atay buni qoldiringlar dedim teledastur boshlashdan oldin. Banan, olma, apelsinlardan tortib o'zbekcha choynak va juda shirin uzumlar mana. Bunaqa uzumlar juda shirin va mana bu yerda esa kishmish deydi Qashqadaryoda. Bizda kitobda kishmish mana uzumlar. Mana bu uzumlar juda ham yangoq, mayiz, ko'k mayiz mana, yangoq, bodomlar, qulupnay va har xil bu Amerika Qo'shma Shtatlarida istiqomat qilayotgan har bir o'zbek xonadonining stoli mana shunday noz ne'matlar bilan bezatilgan. Biz mana 3-4 kundan buyon Amerikada o'zbek xonadonlarida mehmonmiz. Mana shunaqangi, mana non, o'zbekcha non. Mana selofanga o'ralgan o'zbekcha non. Bular hammasi Toshkentdan kelgan. Demak, biz bugun Amerika Qo'shma Shtatlaridan o'zimizning navbatdagi teledasturimizni efirga qo'ydik. Demak, yomg'irlar tinib, kecha kechqurungi yomg'irlar to'xtab, bugun endi quyosh chiqqan. Mana bu atrofda shunday go'zal o'rmonlar, o'rmonlar bag'rida o'zbek xonadonlari istiqomat qilayotgan mana shunday ajoyib go'shalar bor. Yurtim, senga sher bitdim bugun, qiyosingni topmadim aslo. Shoirlar bor o'z yurtin butun olam aro atamish tanho. Ular sheri uchdi ko'p yiroq, qanotida kumush diyori. Bir o'lka bor dunyoda, biroq bitilmagan dostondir bori. Faqat ojiz qalamim manim, O'zbekiston vatanim manim deydi. Bugun O'zbekiston gullab yashnayotgan go'zal go'shamiz, ona vatanimiz O'zbekiston, Amerika Qo'shma Shtatlarida istiqomat qilayotgan barcha o'zbekistonliklarning xonadonida O'zbekiston shundoqqina ko'rinib turibdi. Mana bugungi dasturxon, bugungi stolimizdagi bu noz ne'matlar albatta bu xonadon sohiblari O'zbekistondan ekanligidan yorqin bir nishonadir. Tashqarida itni junjuktiradigan salqin shabbodalar esib turibdi. Biz bir oz sovqatayapmiz, lekin shunga qaramay 10-15 daqiqalik dasturimizni mana shu salqin havoda turib olib borishga qaror qildik.
Demak biz Amerika Qo'shma Shtatlaridamiz. Bu yerda magazinlarga kirdik. Magazinlarda hamma narsa bor. Tinch va sukunatli. Shaharlar, daryolar, dengizlar, hamma joyda tartib, intizom. Odamlar bir-biriga quvonch bilan, ajib bir tabassum bilan muomala qilib yuradigan qudratli va go'zal bir davlat. Ko'chalarda politsiyani ko'rmaysiz. Ko'chalarda politsiya mashinalariga ham ko'zingiz tushmaydi. Agar siz qoidani buzmasangiz, sizni Amerikada hech kim hech qachon to'xtatib, kimsan, nima qilib yuribsan bu shaharda deb sizni so'roqqa tutmaydi. Amerika qonunlar ishlaydigan, odamlar qonunlarga bo'ysunadigan dunyoning eng qudratli va go'zal davlati. Amerika Qo'shma Shtatlarida O'zbekistondan kelgan juda ko'plab vatandoshlarimiz mana shunday bir his tuyg'u bilan yashab yurishadi. Pensilvaniya shtatida O'zbekistondan kelgan 100 minglab oilalar borligini menga aytishdi. Biz hozir ko'chaga chiqib magazinlar, ruslar magazinlari va u yerda go'sht sotadigan o'zbek magazinlarini uchratdik. Qo'y go'shtlarini olib kelib, shundaygina bu yerda istagan joyini kesib berishlari mumkin. Qassoblik O'zbekistondagidek bu yerda ham davom etadi. Tozalik, ozodalikka rioya qilgan holda Amerika Qo'shma Shtatlarining qonun va talablaridan kelib chiqqan holda. Bu yerda O'zbekistondan keltirilgan guruchlar sotiladi. Hali Kanadada biz O'zbekistondan keltirilgan guruchlarni ko'rmaymiz. Amerika Qo'shma Shtatlarida O'zbekiston sekin asta o'z pospretsvani, ya'ni o'z vakolatxonasini ochgani kabi Amerikaning turli shahar va qishloqlarida O'zbekistonning istalgan noz ne'matini bemalol sotib olishingiz mumkin. Demak, aziz do'stlar, tashqarida Abdulla Oripovning she'ri bor edi. Tashqarida izillar yomg'ir, kir bobojon, yayragil bir oz deding, paxtam qoldi-ku axir, yig'ishtiray kelmasdan ayoz, ketding umri mahzanim, manim O'zbekiston. Vatanim manim deydi. Bugun tashqarida yomg'ir izillamayapti. Yomg'ir kecha yog'ib o'tdi. Lekin hozir tashqarida salqin shabadalar esib yuribdi. Lekin shunga qaramay biz sizning ro'parangizdamiz. Demak, aziz do'stlar, eslatib o'taman. Muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushov Kanadani tark etib Amerika Qo'shma Shtatlarida oilasi bilan sayr qilib yurgan 4-chi kun bugun. Demak, biz Amerikaning Nyu-York shahridagi JFK aeroportidan kecha borib, oilamiz Nargizni Toshkent Nyu-York yo'nalishi bo'ylab Toshkent Nyu-York samolyotida uchib kelgan oilamizni JFK aeroportidan olib, Nargizni kutib olib, Nargiz nomli O'zbekistonning eng ko'zga ko'ringan Nyu-Yorkning JFK aeroportidan bor yo'g'i 17 daqiqalik masofada joylashgan Nargiz restoranida tushlik qildik va biz o'sha yerda O'zbekistonning eng go'zal va shirin taomlarini tanovul qildik. Narxlar ham juda normal. Pishirilgan ovqatlarga gap yo'q. Biz xuddi O'zbekistonda turib ovqatlanganday bo'ldik. Nargiz restorani Nyu-York shahrida istiqomat qilayotgan barcha o'zbekistonliklar va barcha sobiq Sovet ittifoqidagilar uchun eng suyukli va istalgan jilanniy deydi rus tilida restoranlardan biri. Biz mana 3-4 kundan buyon Amerikada sayr qilib yuribmiz. Aytadigan gaplar juda ko'p. Men sizlarga kecha aytgan edim, savol bering, Amerikada nima sizni qiziqtiradi deb. Ana shu savollarni bizga yo'llang, biz sizga
keyingi dasturlarimizda savollaringizga qarab javob beramiz. Hozir Toshkentdan juda ko'p muxlislarimiz, muxlisalarimiz bizga savol yo'llashibdi. Amerika Qo'shma Shtatlarining O'zbekiston uchun ahamiyatli tomonlarini ayting deb. O'zbekiston uchun eng ahamiyatli tomoni Amerika Qo'shma Shtatlarining bu yerda demokratiya eng rivojlangan mamlakat hisoblanadi Amerika Qo'shma Shtatlari. O'zbekistonda ham Shavkat Mirziyoyev rahbarligida olib borilayotgan inqilobiy o'zgarishlar, islohotlar erta bir kun O'zbekistonni ham Amerika Qo'shma Shtatlaridek rivojlangan dunyoning eng rivojlangan davlatlari qatoriga O'zbekistonni ham olib borishiga men bugun zarracha ham shubha qilmayman. Kamchiliklar bor. Islohotlar sekin asta rivojlanayotgan bo'lishi mumkin. Inqilobiy o'zgarishlar yo'liga to'g'anoq bo'layotgan oliy rahbariyatda, quyi tizimlarda, o'rta tizimlarda prezident siyosatini shantaj va sabotaj qilayotgan mulozimlar bo'lishi mumkin. Bu tabiiy hol. Shavkat Mirziyoyev zotan O'zbekistonni bir rivojlanish pog'onasidan ikkinchi bir shiddat bilan rivojlanayotgan davlatlar qatoriga yuqori pog'onaga olib chiqmoqda. O'zbekistonni tamomila yangilamoqda. Bu albatta o'z-o'zidan bo'lmaydi. Men o'tgan dasturlarimning birida Islom Karimov 27 yil O'zbekistonni tanazzulga yuz tuttirgani bilan lekin ayni paytda o'zbek xalqini butun dunyoga chiqib ketishini ta'minladi. Bu albatta yaxshi emas. Chunki odamlar xorij ellarga umr guzaronlik qilish uchun, yaxshi yashash uchun, pul topish uchun, bola chaqasini boqish uchun aksar hollarda ketishadi. Lekin Islom Karimovning totalitar siyosati tufayli O'zbekistonni tark etgan yuz minglab, millionlab o'zbeklar keyingi 27 yil davomida xorijdagi eng rivojlangan davlat va mamlakatlarga kelib joylashdilar. Shu yerda oilalari, bola chaqalari bilan kamol topdilar. Bugun ularni endi O'zbekistonga olib ketib bo'lmaydi. Bugun ular va ularning farzandlari mana shu rivojlangan davlatlardagi demokratiyani ko'rib o'rganib qoldilar. Demak, Islom Karimovni biz yaqasidan olib faqat yomonlamasligimiz kerak. U o'zi bilmagan holda O'zbekistonni, o'zbek xalqini dunyoga stimulyatsiya qilishiga, ya'ni dunyo davlatlari va mamlakatlariga kelib joylashuviga yaxshimi yomonmi sababchi bo'lib qoldi. Buning oqibatida bugun juda ko'p o'zbeklarimiz dunyoning eng rivojlangan davlatlaridagi fuqarolar, vatandoshlar kabi teng huquqli vatandoshga aylandilar va ular endi O'zbekistonga o'sha rivojlangan davlatlar nuqtai nazaridan, o'sha rivojlangan davlatlardagi vatandoshlar quvvai hofizasi bilan, fikru xayoli bilan qarashadi va ular O'zbekistonga faqat yaxshilik va yorug' kunlar olib kelishlari mumkin. Bu albatta tahsinga loyiq tomoni. Xorijga yuz tutgan o'zbekistonliklarning bu yutuqlari bu. Bu muvaffaqiyatlari bu. Demak aziz do'stlar, biz endi she'r o'qiymiz va dasturimizni yakunlaymiz. Savollarga keyin javob beramiz. O'ylardimki, nomingni sening takror etmas endi tillarim, necha kunki qumsab vaslingni yo'llaringda oqmas unlarim, men beparvo yayrab arshimda sen uchun ham yurardim shodon, nechun paydo bo'lding qarshimda, yana kabob o'lsinmi bu jon, yana qo'shiq aytaymi ingrab, yana hijron bo'lsinmi ishim, istamayman hasratim tinglab do'stlarimning mayus yurishin, senga derman alvido endi, oh netaykim so'ng vidodir bu,
marhumlardan farqimiz shulki tirik turib ajradik mangu. Yana bitta she'r. G'azallar to'qirdim senga bir zamon, qo'shiqlar aytardim tunlar boshingda. Nachora ushbu kun o'zga bir inson, o'zga bir muhabbat turar qoshingda. Eshitdim xazonli bog'larda tanho o'tkazar emushsan sokin paytlarni, sarg'aygan daftarni varaqlab goho takrorlar emushsan mahzun paytlarni. Men ham tonglar ba'zan yo'lga qarayman munavvar quyoshga, ko'ksimni ochib sening xayolingdan madad so'rayman, sening xayolingga boraman qochib. Lekin qutulmoq yo'q hijron dastidan, faqat qalbimizda bardosh va sabot, dunyoda jamiki hislar ustidan qahqaha uradi qadim bu hayot. Nadomat nimaga va afsus nechun, dunyoda neki bor uchar beshafqat. Bizning vazifamiz ko'nikmoq beun, bizning vazifamiz unutmoq faqat. Yillar ham o'tadi takror va takror, yoshlik ham o'tadi benishon besas. Faqat ushadam ham xursinib bir bor sevgandim nabiram deya olsak bas. Men she'r o'qib turganda birdan qizlarim, oilam, nabiralarim balkon eshiklarini ochib menga havas bilan termulmoqdalar. Ular ichkarida turib teledasturlarimni tomosha qilib o'zlarining quvonch va hayratlarini derazalar orqali menga imo ishoralar bilan bayon etmoqdalar. Men she'r o'qisam nafaqat mening muxlisalarim, nafaqat mening muxlis do'stlarim, balki meni go'zal qizlarim Charoz, Xulkar, nabiram Aliron, oilam Nargiz, opam Zibo va uning o'g'li Kamoliddin va uning dilbar rafiqasi va ularning hali yig'lab, hali beshikdan chiqmagan chaqaloqlari ham ajib bir hayrat bilan tinglab borayotgan bo'lsalar, ne tong! Eslatib o'taman, siz muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushovning Dunyo o'zbeklari teleloyihasining Amerika Qo'shma Shtatlaridagi maxsus sonini tomosha qildingiz. Abdulla Oripovning qaysi she'rini, muhabbat haqida qaysi she'rini eshitmoqchi bo'lsangiz, menga yozing. Men sizga bugun o'sha she'rni o'qib beraman. Istaysizmi? Uni yana bir she'ri bor. Hayot mendan ayamadi ne'matlarini. Ne istasam berdi doim, hech bir tonmayman. Faqatgina bir g'am o'rtar yuraklarimni. Men muhabbat taqdirimdan maqtan olmayman degan go'zal she'rlari dohil nay yashnardi u adirda dur kun, ipkillarga ochgancha quchoq keldilar u odamlar bir kun, tanasiga urdilar pichoq, ayirdilar avval ko'zidan, so'ng bag'rini oldilar uyib, yetmaganday bu ham bo'g'zidan pufladilar lablarin qo'yib. Ko'rmagandi bunchalar xurlik, hatto ayoz tilganda yuzin alamiga chidolmay shurlik, nola chekib yubordi uzun. Odamlarchi to'plandi shu on, faryodiga qilolmay toqat, bir qamishni yig'latib shunon, so'ng o'zlari qildilar rohat. Yoki bo'lmasa darboz, yoki bo'lmasa Abdulla Oripovning Ismat Xushovga bag'ishlab yozgan mana bu she'riga quloq tuting. Mening she'rlarimni sevibsan Ismat, she'rlarim nomidan senga ko'p rahmat. Sira ko'rma alam, sira ko'rma g'am, olamda qanoting yozib yur bolam, doim oshno bo'lgin samimiyatga. Shunda rahmat deymiz biz ham Ismatga. Shu gaplarni aytdi tavakkal bashang
qashqa vohasidan Abdulla akang. Aziz do'stlar, bugun mana shu she'r bilan dasturni tugatamiz. Keyingi dasturlarda yana siz bilan diydor ko'rishguncha xayrlashamiz. Omon bo'ling. Biz Amerika Qo'shma Shtatlaridamiz. Abdulla Oripov aytgani kabi. Abdulla Oripov aytgani kabi. Amerika sehrli diyor. Uxlar edi Kolumb ham hali. Osmon ortin yoritdi ilk bor Beruniyning aql mash'ali. Kolumbda bor alamim manim. O'zbekiston vatanim manim. Biz baxtiyor bo'lganmiz, xo'p, bizni safar quchajak. Tepamizda charx aylanib qaldirg'ochlar uchajak. Hasan Yo'ldoshovning taklifi bilan biz o'zimizning odatdagi she'rimiz bilan yakunlaymiz. Biz baxtiyor bo'lganmiz, xo'p, bizni zafar quchajak. Tepamizdan charx aylanib qaldirg'ochlar uchajak.